O'zbekiston Respublikasi Prezidenti, hukumatimiz rahbari, hurmatli Mirziyoyev Shavkat Miromonovich. Bizlar kim murojaat qilib Andijon viloyati Xonobod shahrida yashab kelamiz. Shuning bilan birga uzoq yillardan beri suv quruluş jihozlari MCJ jamiyatida ishlab kelgan urush a'zolarimiz. Ko'pchiligimiz tadbirkor ishlari bilan shug'ullanamiz. Sizga 35 kishidan iborat urush a'zolari murojaat qilishimizdan maqsadimiz suv qurilish jihozlari MCJ jamiyatida 30-40 yildan buyon ishlagan ishchilarimiz. 2006 yil oktyabr oyida suv qurilish jihozlari MCJ'ning Andijon viloyat prokuraturasi protestiga asosan ish qo'zg'atilgan. Sobiq Andijon viloyat hokimi Qobiljon Obidovning ukasi Obidov Karimjonni SMU 2 tashkiloti bizning jamiyatimizda ulushi bo'lib 47.2% tashkil qilgan. Shu bekor qilingan 47.2 ulushi deb bizni ham 22.5% ulushlarimiz noto'g'ri bekor qilingan. Ulushchilar haqqi hisob-kitob qilinmagan va to'lab bermasdan noqonuniy ravishda Andijon viloyati Xonobod shahri hokimligiga berib yuborilgan. Undan keyin mulk-mulklar esa nol qiymatda Ilg'or Express Service MCJ'ga berib yuborilgan. 2015 yilning 9 sentyabr kuni da'vo arizamizga asosan O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi qaror qabul qilinib, suv qurilish jihozlari MCJ'ning tiklash to'g'risida qaror qabul qilingan. 2016 yil yanvar oyidan tugatish ishlari olib borildi. Tugatish ishlari sud boshqaruvchisi etib Akramjon Rahimov saylandi. Hamma mulklar tugatish sud boshqaruvchisiga topshirildi. Topshirish va qabul qilish davrida oldindan korxonani egallab olgan Ilg'or Express Service MCJ kamomati aniqlanib, dalolatnoma tuzilib, o'sha vaqtdagi bahoga 5 million 980 ming so'm kamomat aniqlandi. Ilg'or Express Service MCJ kamomatini yopish maqsadida 2016 yil 16 mart kuni Andijon viloyati prokuraturasi protestiga asosan mulk-mulklar orqasiga qaytarildi. Tugatish ishlari davrida 3 marta bizlarning mulk-mulklarimizni qaytarib berish to'g'risidagi Andijon viloyati iqtisodiy sudiga da'vo arizasi bilan murojaat qildik va da'vo arizamizga rad javob oldik. 2017 yil 27 martda suv qurilish jihozlari MCJ'ning navbatdan tashqari majlisi bo'ldi. Ulush a'zolari majlisda Xalilov Mamirjon navbatdan tashqari majlisi raisi etib saylandi. Navbatdan tashqari majlisga Xonobod shahri hokimligi vakili Madazimov qatnashib, bu 47.2% ulushi bo'lishligini bilib, Andijon viloyati davlat mulkini boshqarish boshqarmasi vakili Askarov qatnashib, 25% davlat ovoziga ega bo'lishligini bilib, ishtirokchilar davlat ro'yxatidan o'tmaganligini ma'lum bo'ldi. Va hamma mulk-mulklar hammasi Ilg'or Express MCJ'ga berib yuborilganligini bilib, ishtirokchilar noqonuniy ishtirok etayotganini bilib, vakolatsiz shaxslar ekanligini tekshirib ko'rib, suv qurilish jihozlari MCJ'ni navbatdan tashqari majlisini boshqa kunga ko'chirishini majlisdan so'radim. Majlisdan meni ma'qullashdi. Shundan so'ng hammamiz tarqaldik. Biz ulush a'zolari qodirligan navbatdan tashqari majlisini bir necha kun kutdik. Oxiri 2017 yil 30 mart kuni Andijon viloyati Xo'jalik sudi raisi etuvchi Qosimov Davronbek navbatdan tashqari majlisini o'tkazmasdan va bayonnomaga imzo qo'ymasdan suv qurilish jihozlari MCJ mulk-mulklarini Xonobod shahar hokimligiga topshirib, pechat va muhrlarni bizga topshirib, sud qarorlarini qabul qildi. Biz hayron bo'ldik. Bizdan hech narsa so'ralmadi va bizga hech narsa tushunmadik. Keyin 2018 yil 30 sentyabr kuni bizning Andijon viloyati iqtisodiy sud protsessiga qatnashgan, bizni ko'rib yurgan iqtisodiy sud mutaxassisi familiyasini oshkor qilmasligini aytib, iqtisodiy sudlar suv qurilish jihozlari MCJ hujjatlari to'plamida 2017 yil 28 mart kuni dalolatnoma borligi va shu dalolatnomaga evaziga Andijon viloyati iqtisodiy sudi oldida yutkazayotganimizni aytdi. Biz dalolatnomani Andijon viloyat iqtisodiy sudidan olib, dalolatnomani o'qiganimizdan keyin 2017 yil 28 mart kuni tuzilib, dalolatnomada yozilishicha
Biz hukuklu cihazları imçişini tüketiş başkanı Akramjon Rahimov, Özbekistan Respublikası Rakobatlarını Rivojlantirish Davlat Komitesi, Andijon viloyat hududiy boshqarmasi vakili Zatila Askarov, Xonobod shahri hokimligi vakili Rustam Madazimovlar ushbu dalolnomani tuzishimizga asos 2017 yil 27 mart kuni suv quruluş jihozlari MCJ'ning navbatdan tashqari tashishlar yig'ilishida tashishlar rais etuvchi deb Ma'murjon Xalilovni saylaganligi uchun tashishlar yig'ilishning bayonnomasiga yig'ilish bayonnomasi imzo qo'yishdan ma'lum qo'ymasligini ma'lum qilganligi sababli ushbu dalolnomani tuzdik. Tayyiga Rahimov, Arahimov, I. Askarov, R. Madazimov qo'l qo'yibdi. Davlat agentligi boshlig'i doimiy telefon qilayotganligini aytdi. Biz bu 2017 yil 28 kuni tuzilgan dalolnoma 1,5 yildan keyin bildik. 2017 yil 17 sentyabr oyidan boshlab Xo'jaobod, Andijon viloyat tumani aralig iqtisodiy sudiga va Farg'ona viloyati, Namangan viloyati iqtisodiy sudlariga suv qurilish jihozlari MCJ'ning navbatdan tashqari majlisida majlis raisi Xalilovni bayonnomaga qo'l qo'ymaganligi uchun iqtisodiy sudiga da'vo arizasini yozib navbatdan tashqari majlisini bekor qilishini so'rab O'zbekiston Respublikasi iqtisodiy sudlar qatnashish uchun qoldirilgan sudlarni hisoblasak 24-25 ta ortiq sudlarga qatnashdik. Qatnashishga sarson sargardon bo'ldik. Sud jarayonida ham hammasi ham bizni yonimizga olishmadi, bizlarga bo'lishmadi. Hukumat odamlardan bo'lmadi. Sud ishlari bir tomonlama ko'rildi. Sud Andijon viloyati hokimligi davlat aktivlini boshqarish boshlig'i 18 yil 26 avgustda 2019 yili 27 oktyabrda 2020 yili 5 noyabrda 2020 yil 16 dekabrda murojaat qildik. Respublikamiz prezidenti xalq qabulxonasiga shikoyat arizasi bilan bir necha marotaba murojaat qildik. Hamma shikoyatlar arizamizlarga Andijon viloyati davlat agentligi boshqarma boshlig'iga tushaverdi. Hamma yozgan shikoyat arizalarimizga bir xil javob. Tashishlar o'rtasiga yuzaga kelgan mulkiy nizolar jamiyat tashishlarining vakolatida bo'lib, umumiy yig'ilishda ko'rib chiqishini bildirgan. Shunga asosan Xonobod shahar hokimligiga bir necha xabarnoma jo'natganmiz. Hamma xabarnomamizga ham suv quruluş jihozlari MCJ mulk-mulklari ilg'or ekspress servis MCJ'ga berib yuborilganini bildirib, bizdan ham xabarnomamiz qonunga to'g'ri kelmayotganligini xat orqali bildirgan. 2021 yil 10 avgustda O'zbekiston Respublikasi Shavkat Miromonovichga tadbirkorlarning ochiq muloqot uchrashuviga shikoyat arizasi bilan murojaat qildik. Shikoyat arizamizni qabul qilinganligi, bizning shikoyat arizamiz elektron orqali qabul qilingani hokimligi Davlat aktivlarini boshqarish boshqarmasi 2021-2012 avgust kuni iqtisodiyot bo'limida telefon orqali raqam 99 856 99 92 telefon qilib shikoyat arizamiz Andijon viloyati hokimligi iqtisodiyot bo'limidan pochta orqali tushganligi shikoyat arizamizni o'rganayotganligini bildirdi. Lekin shikoyat arizamizga shu kungacha qadar javob yo'q. 2021 yil 14 sentyabrda Toshkent shahriga borib, O'zbekiston Respublikasi Investitsiya va tashqi savdo vazirligida Respublikamiz
Savda palatasiga shikoyat arizamiz tushganligi va shikoyat arizamizning javob yo'qligini bildik. Hurmatli hukumat rahbarimiz Shavkat Miromonov, suv qurilish jihozlari MCJ hududida Ilgor Express MCJ korxonasi Anjon viloyati davlat davlat agentligining boshqarma boshlig'i jamiyat joylashgan hududda ishlab chiqarish binosi uzunligi 100 metr, eniga 18 metr, balandligi 10 metr. Shirizi beton binosi armatura beton chiqarish binosi uzunligi 72 metr, eniga 18 metr, balandligi 10 metr. Armaturani saqlash binosi uzunligi 72 metr, eniga 12 metr, balandligi 10 metr. va temirni qaytarish ishlash uzunligi binosi uzunligi 24 metr, eniga 12 metr, ikki qavat binosini isitish binosining uzunligi 66 metr, eniga 18 metr, balandligi 10 metr binosini Andijon viloyati davlat agentligi boshqarmasi boshlig'i tomonidan Ilgor Express servis MCJ tomonidan sotib yuborilgan. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Miromonovich, O'zbekiston Sudyalar Oliy Kengashi raisati ushbu holat yuzasidan Andijon viloyati Iqtisodiy sudi imzolanmagan va haqiqiy bo'lmagan umumiy yig'ilishni bayonnomasini haqiqiy emas deb topish ishini ko'rib imzolanmagan umumiy bayonnomasini haqiqiy deb oldindan noqonuniy ekanligini bilgan holda hal qul qarorini chiqarganligi sudyaning faoliyatini o'rganib chiqishini uni faoliyatini muddatdan oldin tugatish chorasini ko'rishni noqonuniy sud qaroriga protest kirgizib bekor qilishini yuzasidan oliy sud raisatiga iltimos qilamiz. Barcha hujjatlarni murojaatimiz o'rganish jonadidan taqdim etamiz. Hurmatli respublikamiz rahbari murojaatimizni viloyatimizga yubormasdan respublika miqyosida davlat tomonidan o'rganib xulosa qilishingizni iltimos qilamiz. Chunki bizga nisbatan Andijon viloyati iqtisodiy sudi agentligini boshqarmasi Andijon viloyatiga shu kunga qadar O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasi qonunlar qo'pol ravishda buzilayotganligini tanish bilishchilik korrupsiya holatiga yo'l qo'yganligi oqibatida bizlarning qonuniy mulkimizni ololmay sargardon bo'lib yuribmiz. Birovlarning haqqidan qo'rqmagan Ilg'or Express MCJ'ga mansabdor shaxslar Xonobod shahar hokimligi yuristi Madazimovning rahnamoligida bizlarning mulklarimiz mahrum etishgan. Yuqoridagi asoslanib suv qurilish jihozlari 35 kilo iborat tashishlar nomidan siz prezident apparatidan mutaxassis jalb qilinib holatni aniq o'rganishga biz ishtirokimizda komissiya tuzilib holatni aniq o'rganishga ruxsat berishingizni va mazkur holat bo'yicha jinoiy ishi qo'zg'atilishini mulklarimiz natura holda yo bugungi kunga pul hisobida qiymatidan undirib berishingizni aybdor shaxslarga nisbatan qonuniy chora ko'rishingizni so'raymiz. Hurmat ixtirom ila suv qurilish jihozlari MCJ tashkilotlari. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Mana hozir og'aynimiz butun bo'lib o'tgan ishlarni hammasini gapirib o'tdi. Yana men qo'shimcha qilib aytamanki, mana shu haq huquqimizni himoya qilib, ham qaytarib olish maqsadida
ishonamiz emchiji mana shu qurilish jihozlari tugagandan keyin mana shu haqqimizni undirish maqsadida bir necha yildan beri sargardon bo'lib 35 kishimiz ulardan mana haqqini undirolmasdan ololmasdan ba'zi birlar olamdan o'tib ketdi. Bunu olish maqsadida biz viloyat atrofida rayonlar sudlarda bo'ldik. Viloyat sudlarda bo'ldik, prokuraturalarda bo'ldik, oliy sudlargacha bordik. Lekin hozirgi kungacha mana shu to'planishib boryapmiz, kelyapmiz, murojaat qilyapmiz kimlargadir, katta-katta mansabdor odamlarga, sudlarga, prokuraturalarga. Lekin hal bo'lgan yo'q bo'lsa, shuning uchun sizdan iltimos qilamiz, mana shu hammamiz nomimizdan shuni bir oqilona hal qilishni so'raymiz. Assalomu alaykum, hurmatli Shavkat Miromonovich. Mana bugün biz ko'pchilik suv qurish korxonasida bir necha yillardan beri ishlab, mana sohada mana pensiyaga chiqqan insonlar o'tiribdi. Xabaringiz bo'lsa kerak, bizni xizmat qilgan suv qurish korxonasi nafaqat Andijon viloyatidan, butun Farg'ona vodiysining yuragi bo'lib bir vaqtlar Andijon suv omborini qurib, juda ko'p odamlar, vaqtlar 500 ga yaqin odam ham 200 menda ish faoliyat yuritgan. Keyinchalik Andijon suv ombori yakunlangandan keyin demak qisqarib 300 ta undan ham ko'p insonlar shu yerda faoliyat yuritdi. Keyinchalik Andijon suv ombori yakunlangandan keyin suv qurilish korxonasi MCC tashkiloti bo'lib bunda 100 ga yaqin inson faoliyat yuritayotganda ana shu vaqtda 97 yilgi hokim bo'lib kelgan Alimov hokimimiz Alimovni qandaydir tashabbusi bilan shu korxonani nol qimmatda buni bankrotga uchradi deb o'zicha hech qanaqangi bir ishlab turgan odamlarni rizqini qiyib ishni to'xtatdi-da o'z atrofidagi qarindosh urug'lariga shuni bo'lib berib ishni davom ettirdi. Natijada 100 ta odam ishsiz qoldi. Bu ham yetmagandek shu 100 ta odamdan 35 kishi demak bu yerda aksiyadar jamiyatida o'z ulushlari bo'lgan. Shu ulushlarni ham ola olmadik. Buni bu to'g'risida juda ko'p mana joylarga murojaat qildik shuncha yildan beri. Lekin oxiri bu narsani oxiriga ko'rilmayapti. Biz o'ylaymizki, mana biz saylab arafasida sizga murojaat qilyapmiz. Mana oxirgi vaqtda mustaqillik sharofati bilan hammamizga o'zimiz haq huquqlarimizni himoya qilish uchun juda katta imtiyozlar berilyapti. Shuning uchun biz shundan ruhlanib, haqiqat yuzaga chiqishini umid qilib, sizdan iltimos qilamiz. Shu 35 ta odamni demak murojaatini e'tiborsiz qolgizmasdan mana shu mana hozir korrupsiyaga qarshi kurash davom etayotgan vaqtida bizni demak mujda bitta kichkina Xonobod shahrida bo'layotgan narsani bizga yordam beradigan bir ichki ishlar xodimlari yoki boshqa nimalar bizga yordam bera olmasa prokuratura qolmadi, sudga necha marta murojaat qildik, hammasi quruq gap. Bunga hech qanaqangi biz shubhalanib qolyapmiz, odamlarda ishonch qolmayapti. Shuning uchun iltimos mana shu bizni haq huquqimizni himoya qilishga yaqindan yordam bersangiz, biz mana juda ko'p odamlar juda xursand bo'lardik. O'ylaymizki, bizning murojaatimiz demak bekor ketmaydi, tez orada bizga yordam berasiz degan umiddamiz. Rahmat, e'tiboringiz uchun.